Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum rahmatullohi va barakotuh. Kuningiz xayrli, barakotli bo'lsin. Sizlar bilan Chef Bo'l Nishonov doimgi videolar, video retseptlar bo'yicha inshaalloh oilaviy menyularingizni kengaytirish maqsadida Ro'za Ramazonga kunda videolar joylashga harakat qilamiz. Qani ketdik. Bugungi menyumiz inshaalloh tandirda bo'ladi. Damashni uy tandirida tovuq filesidan ajoyib tiftel, qiyma kabob singari tiftel forma qilamiz. Ideal daraja chiqadi inshaalloh. Albatta saharlik va iftorlik uchun hoji bobolarga, hoji onalarga, oilangizga tayyorlab berasiz. Xo'p, bosdik. Yasama hovuz qilib qo'yganmiz, bolajonlar maza qilib baliq o'xshatib ko'ryapsiz. Shunday hovuzcha qilib qo'yganmiz, agrat o'ziga maza qilishadi. Qani, ana endi biz boshlaymiz. Tovuq filesi va charvi yog'i kerak bo'ladi. Bir dona non, 2 dush dona piyoz dona bo'ladi. Opsional yozib qoldiramiz nima kerakligini. Samg'ilani bitta maza chiqishi, idealdir chiqishi, to'g'rimi? Tovuq filesi muzlagan holatda bo'lish kerak. Rasa erib ketgan bo'lmasligi kerak. Bunday tarkibidagi muz chiqib ketmasin. Shunda qiymasi zo'r bo'ladi. Tushundingiz? Yiqilganlar oyoqqa tursin. Allohim sizni bizni barchamizni omadimiz bersin. Yaxshi niyat. Hammasiga yaxshi niyat. Yaxshi niyatlar amalga olsin, yomon niyatlar puchga chiqsin, to'g'rimi? Hali hayot oldinda. Bu yerda charvi yog' bor, 500 gram. 2 kilo filega 500 gram charvi yog' haydayapmiz. Bismillah. Bir kilo go'shtga, ya'ni 18 gram tuz tusa bo'laveradi. Tortib solaverasiz, bizda endi naglas ketaveradi. Paprika, ya'ni qizil bulg'or qamib tuyilgani. Kashnuch. Jonni dilim qoramushdan o'zi biz tuyganmiz buni. Va yana sal ozgina yiriroq. O'zbeklarning shashillariga, kotletlariga shu qiymalariga non tushmasa bo'lmaydi bilasiz. Bir dona nonni aytamasiz-chi. Qayiga borsan boshda do'ppim. G'oz yurarman gerdayib. Qiyma tayyor, chiqaramiz endi. Bismillahirrahmanirrahim. Mayda bo'lsa bir marotaba yetadi. Agarda katta bo'lsa bir yarim marotaba chiqarasizlar. Yarimini chiqarib turib, keyin yarimini qo'shib chiqarib olasizlar. So'ras, yasqaz yo'q. Fili oppoq bo'ladi-ku, shuning uchun paprika qo'shiladi, ozgina qizg'antir ta'm beradi-da, mazza bo'ladi. Charvi yog' qo'shimizning sababi, fili quruq, shuning uchun. Bitta yegandan shu dod degizish kerak-da. Yayraysiz. Ko'rasiz svyazkasini? Svyazkasi mana. Kley bo'lish kerak, kley. Chatki bo'ladi. Buni hatto mangalda pishirsangiz ham bo'ladi. Mangalda 2 martaba chiqarish kerak. Kotlet, shunaqa bir gamburgerlar uchun albatta 1 martaba yetadi. Tushunib bo'ladi-da. Tayyor. Qabari. Ozgina yoqib qo'yamiz. List bilan tandirga tushib qo'yamiz, mash holatda. Bir cho'g'di g'urzopoyani nima cho'g'ida pishsin. Mana bu holatda ingichka qo'yamiz.
Ha. Formani qanday formula? Hozir tandirga o't yoqishni boshlaymiz. Pimachalabs tayyor bo'ldi. Imkon bo'lsa ozgina ezib qo'ysak. Bir xilda forma bo'lib chiqadi. Ha, vilkada. Dang dang dang. Bunun ko'proq duxovkasi yo'q insonlar qilsa-li, mangal yo'q insonlar qilsa ham idealniki chiqaveradi. Mangal deb bo'lib chiqadi inshaalloh. Mana shu tandirlarda somsa ham yopamiz. Mazali zo'r somsalar yopamiz da mana shularni. Voh, ah, jona jon qishlog'imni sog'inganman-da. Buni gashti boshqadi. Oh. Bu g'o'zapoy hidlar bilan tayyorlangan taom yig'latadi. Mana ikki g'o'zapoyni yoqdik, mana cho'q tayyor. Bunaqa duxovka, bunaqa pech olamda yo'q bo'lsa kerak, qarang, tabiiy toza duxovka. Hozir shu yerda teshik paqirni qo'yamiz-da, qarab turing. Yengil mukullardan o'n tarafga qo'yamiz. Bu nimasida kulichatori. To'kda past baland qilingan joyi bo'ladi. Ah. Qalay bo'ldi? Sizda. Elektronli duxovka tayyor. Gradi zo'r. Bismillahirrahmanirrahim. Duxovkamizni yopamiz. 20-25 minut. Qani qarab turamiz. Musht undan oldin pishsa ham mumkin. Gradus past bo'lsa yonida cho'g'lardan oshamiz. Ketdik. Bismillah. Oradan vaqt o'tsa pechkamiz. Qani bismillahirrahmanirrahim. Vallohi. Qarin taylari bilan. Lulyashka. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Albatta bu ishtorligidan keyin taylar ko'chib tavsiya qilaman. Bolaponlar qalay chiqibdi? Hadi. Mama. Nani. 2 kilo file. 1 dona don. 1 dona non. 5-6 ta piyoz. Bitta furada ovqat. Ko'ryapsizmi? Oila uchun ideal narsa. Saharlikka ham, iftorlik uchun ham. Olinglar bolalar. Bismillah. Ha, vaqtmi? Tandirda bo'lgan non. Zo'r. Mangal bo'ldi, mangal bas. Spiralda pishmaganda, bu konkretni tandirda pishganligi uchun ta'mi ham yaxshi, yorvoribdi. Yaxshi damini chiqarib yuboribdi. Sochni, moshni, vostochni. Keyingi reseptda ko'rishguncha. Albatta do'stlar, yangilashib qo'yinglar, dard ko'rmanglar. Omon bo'ling, sog' bo'ling. Nima bo'ldi?